بگیم تنگ تشم هر شیجایی نه مثلا بیرام 2012 یل که واو دیگرم یکم ما برجت کلارده کم تیرگم باسه هم کنگر قشق دیگرم پلونه بیرگم باسه شکر بالارده قزل قاقرده ادارن نوید که سلام که اخ بایبته ریخانم یک بگنی ولی ایم تور سو ده سو یوگه چون او دیاغه دیده فکرم بیت ده سو بو چلی ده آچه یاد چکلی جمعه نظرگانه ایتکن تلیرکه که اوش Oy, bu boyun uçarı yine bulardı. Dostlar, rozigrişimiz devam etmekte. Porş kayra avtomobili 2006 yıl. Bugünkü koşumcu Volksvagen Polo 2'de Hyundai Solaris'ten bitti. 2014 yıl yılları. 4'te maşından taşkarı dostlar, bizde pul konvertleri yan var. 100 bin rubüllük konvertimizden bitti var dostlar. 50 bin rubüllükümüzden 3'te pul konvertlerimiz var. 30 bin rubüllükten dostlar, 5 pul konvertlarimiz bor va albatta 10 ming rubllikdan 10 ta pul konvertlarimiz bor, 5 ming rubllikdan 15 ta pul konvertlarimiz bor. Eng ko'pi 3 ming rubllikdan do'stlar 70 ta pul konvertimiz va albatta do'stlar общий количествосi 104 ta pul konvertlarimiz. Общий призimiz 108 ta 4 ta avtomobil, Porsche Cayenne avtomobil va Volkswagen Polo 2 ta va Hyundai Solaris. Bari sizlar uchun va biletlarimiz bor. Biletlarimiz narxi 1.5 ming rubldan bemalol xarid qilsangiz bo'laveradi do'stlar. Ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarda Ватсап, Сбербанк hammasi bog'langan va описаниyada barcha ma'lumotlar, barcha prezlar yozilgan do'stlar. Hammangizga omad tilaymiz. Ham bo'lsin do'stlar, videoni ko'ramiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Rustamali yana yangi videorolikimda ko'rishganimdan bog'ayda xursandman. Do'stlar, biz hozirda Kremldamiz va rozigrishdan zerikkan do'stlarimiz ushbu videorolikimizga bitta like bosib va kommentariyaga o'z izohingizni qoldiring. Bugun Kremlda ko'rmagan yoki bilmagan, eshitmagan do'stlarimiz uchun bir qo'limizdan kelgancha Kremlda bir sayohat qilib, tipa video vlog holatda biz sizlarga taqdim etamiz do'stlar. Qarimiz do'stlar, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmasini ham bosib qo'ying. Va albatta uni oldiga qo'ng'iroqcha tugmasini ham. Qarimiz do'stlar, sizlar uchun Kremlda nima qilamiz, ko'rsatamiz. Do'stlar, shu joyda Kremlda kirish joyidamiz hozir. Bu yerda mana shu sentrga turib oladida, bular tanga otadi orqaga qarab. Lekin nima uchun bu yerda tanga otadi, buni bilmayman lekin. Endi biz sanga bu yerda prostata ko'rsatib o'tamiz. Mana shu joylarni sizlarga bir chiroyli qilib ko'rsatib o'taman do'stlar va albatta bu yerga kelib tanga tashlab yashayman, nima sabab beraman? Chunki tangani birovlar yig'ishtirib olib ketib qoladi. Shuning uchun sizlarga qani ko'ramiz. Mana do'stlar, uni biz ichkaridamiz. Ajoyib. Odamlar bugun chuta uncha ko'p emas, lekin chiroyli. Sizlarga plashatkani, sammi zo'r plashatkasi sizlarga ko'rsatishni oldin albatta videorolikka bitta like bosing. Va biz Kremlda katta plashatkasiga qadam bosmoqdamiz. Demak do'stlar, mana biz plashatkamiz. Men aytgan men birinchi 2012 yil kelib, vau degandim. Xullas, qani do'stlar. Va 2012 yildan kelganimda bu yerda Lenin tog'amizni nimasi bor. Hozir yetgan yaqinroq boramiz. Biz mana bu tomonlar, krasata, chotki, soshni joylar ekan o'zi ham. Lekin mana burjatkalarni kim tergan bo'lsa ham qing'ir qishiq tergan ekan, pulini bergan bo'lsa chiqib bolalarni. Ko'pchilik bilgan bilan kamdan kam kishilar, masalan, O'zbekistonda yuribdi ko'pchilik. Mana boshqa hozir men kanalimda shu ko'pchilik O'zbekistondan kuzatishyapti. Bizlar ko'pchilik bexabar betlarda, bir bilmaydi Kreml. Bu Kreml do'stlar mana oddigina emas. Bu yerda juda ko'p bu yerda eng asrlar oldin qurilgan joylasa ham bo'laveradi. Ideal qurilgan. Bu juda yaxshi, juda nima bo'lgan. I bu tomonlarida mana bu plashatkada xolos ham katta plashatka. Qarachi do'stlar, Lenin tog'amizni qarorgohiga yaqinlashib ko'ramiz. Qani o'ylar ekan. Xulosa qilaman do'stlar, mana biz nimadamiz, kadrlar sal yaqinlab kelaveringlar. Operatorimiz bu qizlarga e'tibor qilamiz. Qizlar rasmiy ko'radi.
Xulosa qilam. Qaymoz do'stlar, mana Lenin tog'amizni joyiga keldik. Metin Lenin tog'a nima desak bo'ladi? Mumiyolangan holati deydimi? 2012-yil kirib ko'rishlik nimasiga erishganman. 2012-yil, to'shni 2012-yil kelib, aslida Lenin tog'ani ko'rib kelganman men. Lenin hozir oxirbet eshitgan birinta bir oxirgi pay mana shu bir 4 yil 5 yil ichida hech kimni kirgizgani yo'q. Aytganaverdi, agar nuqul har zapa kelsam, biror marta shu yerda odam olsa turmagan. Shuning uchun do'stlar, mana shu yer mana shu Lenin tog'a turadigan joy mana shu. Xullas qolam mumiyolangan holati. Putin biz O'zbekistonga borganda bir xalas qilgan shikli bizda adirlarga mana xarsang toshlarni nimalar aqib turib, qizil qaqirda adirni yetki salonga aqib qo'yibdi. Chiroyli qilib Kremlga kichkinagina adircha aqib qo'yibdi. Hozir jinda qorong'i, kachislarga uchun 1000 bozor so'raymiz. Shu sababdan hozir biz endi bu tomonlardan xarsanglar, adirchalar, rayxona mek bo'lgan, o'ylayman. Putin aka yomon bizni nimalarga xalas qilib o'g'irlagan. Shu jindagina bo'lsa ham bir O'zbekistonni bir tog'cha adircha aspayda bo'lib tursin deb Bizda janavatmidi bizda do'st qizil qaqir janavat qizil qaqirda adirlarga bir borgan shekilli. Sho'r suvda adirlarni aytgan qo'yib o'rnatdi qo'ldan kelganicha. Sho'r suvda suv yo'q uchun o't yog'ida edi. Lekin bu yerda suv bu chelakda ochiqyapti shekilli. Qani endi zinda beraqlarni ham ko'ramiz. Mana ajoyib. Cho'tki sushni mushni qilib archalar g'ayla ekib qo'ygan bularni. Xarsang toshlar ideal. Mana bo'lmasa do'stlar Biz yana bitta mos bor. O'sha mosga qarab ketyapmiz. Ustun rechkani ustiga stoykasiz, haligi ustunlarsiz mos qurgan. O'sha mosga boramiz. O'ylaymizki, yetta bir ajoyib bir svit pitlar bo'lsa kerak. Biz hozirda Kremlda. Kremlda endi 4 kishi plashatkan o'zida emas do'stlar. Bemalol orqalariga o'tsalaring bir ajoyib chiroyli manzarali, mazza qilib dam oladigan, issiqga chekadigan joy yo'q degan bu yerda. Shuni aytib qo'yayin. Demak do'stlar, mana Kremlda o'sha Donbassdan tushib yo'lakchadan tepaga qarab yuqoriga chiqib kelaversangiz, mana bunday shinamgina bir ajoyib chiroyli sochni joylar qo'yib qo'yishibdi. I navesli i biznavesli. Juma nazaragani aytgan talerkaga o'xshatib tomini quribdi. Demak do'stlar, biz yana dash etamiz, dash davom etamiz. Bizda mana shu yerda bitta mos bor. O'sha mosga qarab biz hozir yo'nalamiz. Demak do'stlar, mana o'sha Moskva, ya'ni bu Kremlda oldiga richkamida, shu richkam ustiga mos qurilgan. Juda ajoyib, juda zo'r. Bu yerda odam juda gavjum har safar va mana bu tomonlarimizda ham juda ko'pchilik kelgan va buni eng glavni burchagi bor. Qani endi yuramiz oldinga qarab. Mana yoshlar rasmga tushib o'rganyapti. Demak do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Vashi chotkida borib. Xullas qolam eng oxirgi nuqtasiga yetib keldik. Vashi ikkita tumaloq. Ba'man kelas, aman chiqib ketasiz. Juda ajoyib. Voy bo'y bo'yin o'chaligini bilardi. Xullas qolam bu. Kadrda chiqyaptimizmi? Xullas. Mana do'stlar. Qizga rahmat bo'shatib berdi bu. Oyog'imizni osti maskor ichga mana. Ajoyib. Ko'ringlar.
Demi dostlar video roligimiz yoqqan bo'lsa bitta video roligimizga bitta like va kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Mana bunaqa bolachalar yugurib asab tuzatdi. Bo'pti, xayr.